oq izini toy bosar deyishadi. Dilshod akamizni zurriyotlari, farzandlari katta bo'lsin deb bitta chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Jasmina qizimiz. Aziz mehmonlar, bugun ko'ngil ijrosi ko'ngildan ko'ngil sari yetaklaydi. Uzoq kutilgan onlar yaqinlashdi. Sohir nafas ovoz sohibi, millionlab muxlislarga ega bo'lgan ustoz san'atkor, Markaziy Osiyoning porloq yulduzi, xushovoz xonandamiz, afsonaviy san'atkor, muhabbat kuychisi Anvar Sanayevni chiroyli qarsaklarning bilan davramiz markazida aziz ustozimizni kutib olamiz. Aziz xonandamiz, ustozimiz Anvar Sanayev.